Assalamu alaikum aziz dostlar, barchangizga omad tilayman. Sanoqli biletlarimiz qoldi. O'yinimizda 27-chi o'yinimizda bemalol bilet olishingiz mumkin. Biletimiz zakhatiga 500 rubldan. Kecha akşam 152 dana biletimiz qolgan edi. WhatsAppda qolgan yo'qmiz. Hammangizga omad yor bo'lsin deb qolaman. Albatta bugun kechga finalimiz bo'lish kerak. Biletimiz bor. Uspet qiling. O'yinda o'xshi biletim soni 599 ta, priz soni 63 ta. Glavni priz 1 dona 100 ming rubl, 1 dona 50 ming rubl. Yana 10 mingdan, 7 mingdan, 6 mingdan, 5 mingdan, 3 mingdan, 2 mingdan pul konvertlari bor. Albatta 2 ta glavni prizni kim urib olsa, albatta 100 ming rubl ham 52 ming rublikdan promo efirda kartalaringizga taylab beramiz. Yana qolgan priz garantlari bir kunning mobaynida boradi. Hammangizga omad yor bo'lsin. Kartaga xurcha deb chiqadi. Biletimiz narxi 500 rubl. Bitta emas, 2 ta, 3 ta bilet o'yinga qatnashingki, o'yinda shans juda ham katta. Omad yor bo'lsin barchalaringizga. Kim utsa ashi bo'lsin. Hamma tona burtpori mehom sheroy oluq. Premierdan biletaj premierdan kam ondagay. WhatsApp havli kinem bat anik meşevat hamin abet qati yani efir bab megom ki çanta beletaş monda gay. Narx beletaş 500 rubl hoz metavonet ki beleta xaridor karda bozi baştro kunet. Şahsi diyor ki namedar bozi 599 beleta. Obş beletaş yani 599 tona prizaj şahsi dona. Glavna prizaj yekta 100,000 rubl yekta 50,000 rubl. Har di glavna prizaj mi şahsi diyor ki burt mekunat. Har di glavna prizaj pramo efir qati kartı tona gizorona metem. Bo 10,000 rubl, 7,000, 6,000, 3,000, 2,000 rubl apsene dromada mitun. Hama malumata megire. Narx beletaş 500 rubl agranche nina doğru şahsiyet diyor ki has tamın promo efir qati pulan palçat mekune diga yagon chi yagon xel be xavotir be chi bilet tabi girin. Hamin şahsiyet diyor ki 10 ta bilet girtagi 20 ta bilet girtagi inja granchen inna dorat. Hama kasa hamin yak tabi gir badeli pur bigir xudo xat yak chi nabosha yak chi biza. Hama ingizi omad tilayman. Bemalol bilet tabonga qatnashingizlar. Agar padishga qilsangizlar abitdan keyin yani bilet ro'yxatimiz chiqsa ajab emas. Premierdan juda ham kam saqlanib biletlarimiz sanoqli qolgan bo'lishi kerak deganlarim. Hammangizga omad, kattadan katta rahmat. Bitta-bitta like bossangiz bizning yangi biletimiz sotishiga yordam bergan bo'lasizlar. Oldindan kattadan katta rahmat. Omad barchangizga yor bo'lsin. Glavni prizdan biroq sizga ham nasib qilsin. Pognali.